Savdolashish sunnat, tushirish sunnat emas. Akalar, savdolashish sunnat. Yaxshilab e'tibor qilaylik. Savdolashish sunnat, tushirish sunnat emas. Bizda sunnat deb turib bid'at qilayotganlar bor. Qanaqa bo'ladi? Tushirishni sunnat deb o'ylab qolgan. Shu savdogarni oldiga turib, ijiklanib, boshini qotirib bir 10 minut boshini og'darib, ora-orada sunnatda bu qanaqa sunnat bu? Bid'at qilyapsan-ku hozir. Savdolash nima degani? Kelasan, savdolashsan, bersa ber, bermasa aytgan narxiga olib ketaversan, shu savdo. Kelib indamasdan olib ketavermaysan-da, sal tushib berasizmi, falonchaga berasizmi, bersa ber, bermasa yo'q, iloji yo'q, to'g'ri kelmaydi. Bu savdosi olib ket, mana shu sunnat. Bizdagi ba'zi bir birodarlarimiz, Alloh isloh qilsin hammamizni, tushish sunnat degan ko'nglingizni aynitib yuboradi. Shunaqami? Shunaqa savdo qiladi. Bozordagi akalar qo'lini siqib, tortib savdo qilishni qayerdan olgansizlar? Men shunga tushunmayman. Qayerdan chiqqan shu narsa? Mumkin emas bunaqa savdo. Payg'ambarimiz davrida bo'lmagan bunaqa savdo. Ulamolarimiz bu savdoni durust savdo deb aytmayli, savdo ekan. Qo'lini siqib, majaqlab, qo'lini bitta jonoq qilib, tortib, qo'lini silkiyverib, silkiyverib, qo'li og'rib ketganda mayli desa savdosi nima bo'ladi uni?